Assalomu alaykum, taksi chaqiruvdingmi? Maki. Ish qilib tezlik bo'lsin-da. Assalomu alaykum. Bo'yi jicha pastroq ekan. Bo'yli o'mdalar kalta ekansan, uka. Yana aytsak, posilka olib beradi. Bo'ldi, shefim, hozir. Vodiyga posilka bor. Olib ketamiz, olib ketamiz. Posilka to'rtta qurtob bilan ikkita patir emas. 200 ming dollar pul. Vaqtida yetib bormasa, qaynab tashlayman. Akalar, ishonaveringlar. Ko'zimni qorachig'idek asrab olib boraman. Ukajonim, bunaqa pulni ko'rgandan keyin tomog'ing qurib qoladi-da. Mana yo'lda Raya suvlarini ichib ket, o'zimiz Andijonda ishlab chiqariladi. Zamzam suvi qo'shilgan. Xo'p bo'ladi. 200 ming dollar a? Hamma joyimdan ter chiqib ketyapti-yu. Bitta zo'r ideya bor. Voy dod! 50 mingga bitta cho'tki inomarka olaman. 100 mingga uy olaman. Yana 50 mingga mazza qilib kayf qilib yashayman. Buni yahvoraman. Yahvoraman. Alvido 10 minglik jentra. Assalomu alaykum 200 ming dollar. Mashinam yonyapti. 200 ming dollar. Alo. Alo aka. Palakat akanda yo'lda mashinam yonib ketdi. Ichida sizni pullaringiz ham yonib ketdi, jon aka. Uka, keyin ham pulni paketini beraman deb musor paket berib yuboribdi. Hamdardlik tilayman. Ana uni mashinasi yonib ketibdi. Yo'q! Voy, tars qo'm pichog'i bor ekan, mollarimga beraman. Voy, mayda qog'oz ham bor ekan. Makulaturaga topshiraman buni. Ye! Tapchka bor ekan. O'zimni razmerim ekan, mazza qilib kiyib yuraman. Agar sizga ham xuddi shunaqa sifatli editlar kerak bo'ladigan bo'lsa, arzon narxlarda zakaz berishingiz mumkin. Telegram lichkamiz shu video biosda bo'ladi. Hammaga omad, hammani kutaman. To'ylar muborak bo'lsin. Kelinimiz chiroyli ham qiyam. Blogerda. Bular torttiradi-da yuzni. Endi buyon kishini peshonalari yarqiraganda meni tanlaganlar. Tili ham bir qarshi ekan. Shunchami? Ha, o'g'lim qara, ana ZAGS mashinani pulini so'rayapti. Agar xohlasanglar, kelininglar bloger reklama qilib bersa, nima qilib bersin dedi? Barter, barter. Ha, tekin bo'lar ekan. Stories qo'yib yuraversan. Veles dedimi, nima dedi? Kabaralasana, karabalas. Kasabanakrankam, Kalabras. kalabasabanka. Calibration. Calibration narxini o'shani qilish kerak. Bo'yli otaxon to'ydiramiz. Aktiv bombacha. Baraka toping o'zi. Yaxshi ham bloger kelin oldik. Boqadi. Boqadi bizni tilimi. Ya, ana, so'qimda kelining kelyapti. So'sirday deng. Ha, o'shandayda. O, reklamami deyman? Ya, yana reklama keldi. Kichkina ekan, istoriyagami? Yana shokoladniki, qulubniki olib kelibdi. 10 kundan beri shokoladniki, qulubniki yotibmiz. Yana bartermi? Ha, men kecha mana shuni yeb shatroq bo'ldim, ona. Endi sizni nima uchun kelin qilganmiz? Yirtayli. Ol! Yotibdi sasib. A chiqqanmida bir video piyada kontent qilmaysizmi? Xafa bo'lmang kelin, bu yotishingiz bo'lsa borki, podpiska, atpiska qilib ahvotingiz ham tushib ketadi, ishoning. A chiqib reklama peklama qilib pul ishlang, e? Ambasador bo'lsa bir joyga. Ana Jamilani qizi kecha ambasador bo'lib ketdi. Jamila qizi ambasador bo'libdimi? Uni onasi ham ambasador edi. Bilmasa kim? Kelin! Jam kontent ishlashyapti. A bu suiqasd chiqib ketgan kontent, bunga reklama chiqmaydi, e? Kelin, Umraga barter chiqmadimi? Yo'q holi dadajon. Malayziyagami, Turkiyagami yo'qmikan, e? Buni bu o'ynashi bo'lsa borka, omonxonaga ham chiqmaydi borka. Mo'ylov ketdi. Mo'ylov Ebi, dadang mo'ylov. Shu oilaviy dam olgani chiqmoqchi edik Antaliyagami? Sharmanda hayo, sharm hayo. Sharm Shayx. Aka, kelib o'tirishingiz shart emasdi. Bizda Aziya Lux ilovasi bor-ku. O'shani yuklab oling. Ichida dunyoni istalgan burchagiga tur paketlar, mehmonxonalar, aviabiletlar, eSIM sim kartalar, transferlar hammasini ilova ichidan sotib olsangiz bo'ladi. Eng muhimi o'zingizga qulay narxda so'mda sotib olsangiz bo'ladi. Yo, uni bilamiz. Biz boshqa maqsadda keldik. Bizni kelinimiz blogercha, shu reklama qilib bersa, barterga tekinga bera olmaysizlarmi? Uzri bilan tanimadim lekin. Aytdim man senga, buni itam tanimaydi. Kep shunga uylanasanmi? Unga uylansang bo'lmasmidi? Kim edi ani Shevchenkami? Shevchenka. Cho'chinka. Chechenkaga uylansang bo'lmasmidi? Порода sini qarab, bo'ylari uzun, bolani ham zo'r beradi. Onangga o'xshagan shved, mana uni qara, yaponcha, pushtuncha. Shunga uylanasanmi? Ey, cho'qaroq archinglar, mana haligi so'z bor, po'cha qishib ketmasin. Qobiljon, pichagingni bundoqchi. Aytdim nimaga Mag'fira seni tanlagan. Ey, chayapsizmi, chay? To'ralgan so'z jema, o'g'lim, qo'y managa. Ha baba, yomon bo'ladimi? Yomon bo'lmaydi, so'z yetmay qoladi. Tur mana, qanaqa o'ynab, turinglar. Haydab yedan cho'lag'im. Ey, jo'qaroq qiz, jo'qaroq mana qog'oz ta'mini bilsa bo'ldi, yetmay qoladi hozir. Hammaga men senga qilib turib. Ilhom akalar, stolab tarix bering. Bittaroq Ilhom akaga. O'tir, o'tir, o'tir. Bor, Ilhom akang o'zi kelsin seni. Ilinganidan so'rab ketib berib beraverma. Jo'n qara. Qara, butun tarix jiver. Men buni kesilganicha, mana tanliga yaxshi ko'rinayotgan jema, tur, haydab yedan chiq. Skalatda o'zingdan boshqa hech kimni kirgizma, tushundingmi? O'zingdan boshqa. Xo'p. Nodirjon, bilasan-ku o'zing buni. Ana Sherali akam to'ydagidek chiroyli qilib o'tkazib berish to'yni. Mana jegan joylaringda tanliga qolib ketmasin, tushundingmi? Kim buni oshni usti hali ochilmagan, qayta ochyapti. Xudolarga beringlar birinchi oshni. Buni napkanim odam boshqa bittadan ko'taraman, hani bo'lib ichinglar. Yetmay qoladi buni. Aka, yetkazib kam-kamdan go'shtlarni solaver. Ey. Mana shamman to'yib yuravermang. 4-5 martalab damlab ustiga yetmay qoladi hozir. O'tdan damlab bermayman. Skladga kirsam, skladga aralashdingiz. Bayga kelsam, bayga aralashyapsiz. Iya, qo'ysangizchi. Mana sen qayerda bo'lsa sheydi ekansan. O'zing tinmaydi, ko'ting tinmay bu ey. Meni o'g'limni uryapsiz. Bilib turib uryapman. Baba, menga ham osh bering. Yana kelavringlar. O'zing voy ujotni hozirgina jeb olgansan. Buni talinga adashtirib bermanglar man. Mahallaniki m yozilgan. Ilhom, man zormandan ichib nima qilasan? O'zingni ham, oilangni ham xor qil. Men seni o'ylab gapiryapman, bola. Men o'zim pulga oldim buni. Bizga ham qo'y qani. Qanday bo'ldi u tuz? Yo, zo'r, zo'r, zo'r. Yaxshimikan bunisi? Mana benzin akib qo'yasan buni. Tushundingmi, движок ka? Kechga suv o'tkazib qo'yamansan. Dada, joningizga tegmadim, shuncha ovoragarchilik. Biz ham odamlarga o'xshab restoran, to'yxonada qilaylik to'yimizni. Onasi yebsa, pulni qayerdan topaman men senga? Uni ikkita mol sotib qilyapman ham. Uyingizda qilgandan arzon tushadi. Mana Chiroqchida O'ymovutda Safron degan to'yxona ochilgan. Вообще dahshat. Ichlari ham chiroyli, katta LED ekrani bor. Xizmatlari ham professional, dada. Videoga ham chiroyli chiqadi-da. Mayli bolam. Men ko'rmagan kunlar sizlar ko'ringlar. Pulni ber. Qandir shurqa ham aytaman, mayda chuyda abrchiqlarni olib borib yurman. Tushundingmi? Katta-kattasi borsin, tez. Hariz ko'payib ketadi yoqayam. Qaytib kelib yurmagin, tushundingmi? O, kelin qayerga ketyapti? Indamang dada, ketsa ketaversa, ajrashaman, yashamayman bu bilan. Nimaga ajrashasan? Senlab gaplashyapti men bilan. Hozirdan senlab gapiryapman. Ha-da. Ya dadasi, sen nima aralashyapsan o'g'lingni ishiga? Borishingni qil. Man ayang ko'ryapsan-ku. Men chidab yashab kelyapman ancha yildan beri. Meni o'ylamasang ham ketgan расход ni o'yla, bolajonim. Mandan battariga uchraysan, ha. Man ketsam xor bo'lasan. Bir kosa ovqatingni ham pishirib yeyolmaysan. Sansirama, kim sansirayapti? Sansirayman, sansirayman. Ketasanmi? Ket, bor. Ketaman ham, Bor. ketaman ham. Yur, oldimga tush. Sidiralmay o'l, otangga o'xshab. Yur, tez tez bo'l. Bishiring qurg'urlar. Sallaga tegib man nima ko'rdim? G'ingshima, g'ingshima, hayda, turib tur. Ha, nima qaytding? Man siz uchun qaytganim yo'q. Yoshlik tarog'im qolib ketibdi. O'likka o'xshab uzala tushib yotolmaysan, nariroqqa turing. Ya, oyog'ing tort. Ha. Qani meni tarog'im, a? Yig'layapti. Boshingizni ko'taring. Bunaqa yostiq tagida qolganmi? Mana ko'tingiz tagiga bosib yotib olgansiz. Oyog'ingizni torting, meni yo'lim to'smang. Yur, oldimga tush. Beting chirigin, bolalar. Sanam erta katta bo'lsang, otangga o'xshagan bir Yomon ey! O'chir! Mana shu yerda turib tur. Ha. Kechirim so'ramang. Qaytganim yo'q. Dazmolni o'chiribmanmi, yo'qmi, shuni bir ko'ray dedim. Ha, o'chiribman. Bolani ber. Nimamcha mizig'ing oqizib yig'layverasan? Yur, oldimga tush. Otangga o'xshamay o'l, Mirza Terak. O'chir, o'chir, o'chir. Tur, mana shu yerda. Jim. Shlomkani. Yalinmang. Men siz uchun qaytganim yo'q, tushundingizmi? Aptini qara buni, qora tappi. Nimasiga tekkan ekanman shuni? Zo'rsiz, siz zo'rsiz. Lalakoga kelganman, tushundingizmi? Nima edi u? Bolani tagligi tinch uxlaydi, tagi quruq turadi, allergiya chaqirmaydi. Yur, oldimga tush. Tez yur. O'chir, o'chir. Manakkinang chirisin sanlar. Nima ovqat qilay? Sen ketmadingmi? Mana bolalaringiz yig'lab qoldi, ichkib, dadam, dadam deb. To'ymala dadangga. Hech narsa demadim-ku. O'chir. Qachon ketasan qay? Ertalab ketaman nonushta qilib. Sen hayotda ketmaysan. Sanlarni fishkalaring shu. Ketaman, ketaman deb qo'rqitasan odamni. Sevmaysanmi hay? Men ketdim, ovqat qilaman. Nima ovqat? Qaydan bilay? Qaraverasizmi? Bizni sevgimiz boshqacha, bilib qo'ysinlar. Kim telefonni yig'ishtirib qo'yinglar, shunaqa bemaza muzika bo'ladimi? Kular jis jis ikkita asal qiz qiz. Yig'ishtir. Sinfga yangi qiz kelgan ekanmi, Tursunchi? Ismingiz nima? Shirin. Maniki Farhod. Yaxshi ham sohib jamol demadi. Meniki maxluq deydingmi? Kulma. Ustoz, hojatxonaga chiqib kelay. Beparasat shuni tashqariga chiqib kelatsang tushunaman-ku. Ustoz, tashqariga chiqib kelay. Hojatxonagami? Kulma. Darsda o'tiribsan. Ustoz nazoratchi ishdan 5 qo'yib berarmikinlar? Ha, qo'yib beradilar. Qo'yib beraman, qo'yib beraman. Qo'yib bermasam kibr ekanman.